duv du gap tok shousi yana efirda studiyamiz mehmoni Azza aka necha kilogram bo'lgan o'zi 277. 277. yetmish yetti vazn katta bo'lsa yo'tamga tor tortganman deydi lekin hech kim o'zini aybini tan olmaydi 95% besh to'la odamda iroda past bo'ladi to'g'ri ovqatlanish bilan dietani farqi borda dam olish umuman mumkin emas kardiologni любойg kelsang ham o'sha yog'ini eritolmaysan insonlar mani borimcha qabul qilsin ozish hamma uchun oson tuyuladi yana bir go'zal oqshom pallasida sevimli telekanal orqali ko'rishib turganimizdan xursandmiz azizlar assalomu alaykum mahallada duv du gap tok shousi yana efirda biz boshladik xalqimizda bir gap bor kim ko'hlik do'mboh ko'hlik albatta bu gap hamma do'mboq insonlarga yoqadi desak menimcha mubolag'a bo'lmaydi azizlar keling bugun mehmonimizni studiyamizga taklif etamiz va aynan mana shu mavzuda u inson bilan gaplashamiz demak studiyamiz mehmoni az aziz As aka assalomu alaykum ko'rib turganimizdan xursandmiz aziz aka mendagi ma'lumotlarga ko'ra siz bir yuz yigirma vazndan vaz kechgan ekansiz tashlagan ekansiz to'g'rimi aytib bersangiz end bu harakat ikki yil oldin boshlangan ulug'bek aka dietologim trenerim rashid akambilan ham hamshu yerdalar shu yerdalar boshlangan to'g'ri ovqatlanish va sport bilan yo'lga qo'yganman shu shu davom etyapti haligacha to'g'ri ovqatlanish yo'li bilan ozdingiz to'g'ri ovqatlanish va sport va sport qiyin bo'lmadimi boshida ozgina qiyin bo'ldi mm -hmm. o'rganib ketdim уже har doimgidek od, oddiy narsa bo'lib qoldi <gülme> hop ha, bu ham qanchadir oyga cho'zilgan bo'lishi mumkin misol uchun bir oycha umuman qiynalgan bo'lishingiz mumkin yoki yarim yil qiynalgan bo'lishingiz mumkin <gülme> <gülme> ikki kun boshida sal ikki kunmi atigi ikki kunmi odamlar shunaqa o'ylashadiki to'g'ri ovqatlanish bilan dietani farqi borda mm -hmm. ya'ni dietada masalan odam och qoladi mm -hmm. to'g'ri ovqatlanishda och qolmaysizda demak aytmoqchisizki to'g'ri ovqatlanishda hamma narsa yeyish mumkin faqat uni o'z vaqtida o'z vaqtida to'g'ri yeyish kerak dietada esa ma'lum bir ovqtlarni yeyish kerak demoqchisiz dietada umuman hech narsa yemaysizda deyarli голоовka deydiyu och qolasiz qo qo bir yuz yigirma yetti kilogramni ikki yil davomida tashladingizmi siz aprelda ikki yil bo'ladi xudo xohlasa e, nechi kilogramm bo'lgansiz o'zi ikki 27 yuz yetmish yetti ikki yuz yetmish yetti qoyil lekin bunaqa kilogramm tashlash o'zi emas albatta qarsaklar bo'lsin sizga endicha mana aytib aytingchi o'sha paytingiz va hozirgi payt o'zingizni qanday his qilyapsiz endi sezildimi yoki umuman yeah, ancha o'zgarish bor yeah. ikkinchi etajga ham qiynalib chiqardimda to'g'risi besh minut ko'chada yurolmasdimda qiyin же yurishga ham qiynalayotgandi keyin bir ikki oy o'tgandan keyin mana shu boshlangandan keyin ozishga уже ancha yengil bo'ldi yuradigan ham bo'ldim bemalol jar yoqasidan olib chiqishdida ozish uchun ham katta iroda kerak nazarimda kuch kerak to'g'rimi chunki sababiki ko'p eshitganmizda ozmoqchi bo'lgan insonlar qanaqadir bir oy ikki oydan keyin bo'ldi yo'q chidolmayman uyog'iga vaqtim ham yetmayapti kuchim ham yetmayapti degan gapni aytishadi sizda ham shunaqa holatlar bo'ldimi qanaqadir vaqtga yetganda yo'q bor ydigan paytingiz boladibita narsa eishish uchu bitt narsadan voz kechih keak leki bo'ldida shunaqa holat ham bo'ladi endi masalan choyxonalar yo'q uyda mehmondorhiklar bo'lsa iloji bo'lsa uyga kelmagan ma'qul ha endi har xil vaziyatlar bo'ladi uyda masalan osh pishirib turishgan bo'lsa hidi dimog'iga uradi odam yegisi keladi uchun albatta shunda uydan chiqib ketaman chiqib ketmayman endiо ishim ko'chada ko'chada yuraman ko'pincha yakshanba shanba kunlari uyda bo'lib qolganda baribir учhе boshqa narsa yeb yuboramanda o'rniga olma polma qorinni aldab mana shunaqa qilman aytingchi bu vaznni ko'payishi sizni o'sha bolaligingizdan boshlanganmi yoki bo'lmasam ma'lum bir birha yoshlikdan tog'la edim shu yigirma besh yigirma olti yoshgacha uncha xalaqit bermasdi o'zi harakatchan edim yigirma sakkizlarda уjе anaqa bo'lishni boshladi shu og'riq o'tish boshladi shu o'ttiz to'rtlarga kirganimda уже qiynalish boshladimda moshinadan kirib chiqish chiqib tushish uchinchi etajga chiqish ham muammo bo'lib qoldida dam olib dam olib chiqardim hozir yugurib yugurib chiqyapsizmi ha hozir bemalol yaxshi nima ish qilasiz azizbek firmada ishlayman endichi yana davom ettiryapsizmi ozishni yo bo'ldi to'xtatdingizmi yo'q yo'q davom ettiryapmiz maqsad necha kilogrammgacha 100 kilo 100. bo' yuz yuz vrachlar nima deyishyapti eplay olarmikansiz ozgina qoldi xudo xohlasa hozir nechchi kilogramm bo'ldiniz bir yuz ellik bir yuz elliksiz shuncha kilogramni tashlagan yana ellik kilogramni hmm. tashlasangiz menimcha qo'lingizdan keladi hammasi to'g'rimi biz siz uchun <muchos> qarsaklar albatta mana shunaqangi irodali insonlar ko'p bo'lsin albatta albatta studiyamizda sizni dietologingiz to'g'rimi ulug'bek aka shu yerdalar assalomu alaykum ulug'bek yaxshimisiz ko'rib turganimizdan xursandmiz eng katta aybni tushunganim bizada vazn katta bo'lsa yo' gen deydi tortganman deydi otamga tortganman deydi lekin hech kim o'zini aybini tan olmaydi tushunyapsimi chunki bugungi <coughs> kunda fikr qobiliyatimiz bor zabonimiz bor gapiryapmiz oshqozonimiz gapirmaydiku azizni yo'liga qo'yishi uni ovqatini ustini ishlashni o'zida kamida to'qqizta kishi ishtirok etgan aybini tushunib yetsa o'zini kechira olsa o'shanda ozadi agar aybini tan olmasa ozmaydi <laughs> ana yana bitta nima desak bo'ladi o'sha eng kerakli gapni aytyapsiza qaysidir ma'noda o'shu ozolmayotgan odamlar bizni ko'rsa mana shu gapga amal qilishsa demak ozishni bugundan boshlashadi demoqchisiz <laughs> <laughs> albatta ozish uchun a... faqatgina ko'pchilikda shunaqa hayol borda dietologga borsam Uh, manga yordam beradi deyishadi lekin eng avvalo endokrinologga ham ko'rinish kerak degan gap bor o'zi aslida studiyamizda endokrinologimiz bor assalomu alaykum assalomu alaykum <laughs> ozish bu uh, individual holatda olib borish kerak har bir shaxsda har xil jarayon kechadi xuddi o'sha ulug'bekni gapini ma'qullagan holatda individual yondashish bo'lgan chunki просто так hamma uchun shablonda ishlanmagan o'zi umuman olganda shunaqa qilish kerak agar shunga uh, ishlashga odatlansakkina natija ham shunaqa yaxshi bo'ladi a bizada hozir qanaqa falon qo'shni mana bu doridan ozibdi demak bu manga ham ta'sir qiladi degan tushuncha bor ya'ni osongina internetda chiqayotgan reklamada ketayotgan dorilarni ichib ozish hamma uchun oson tuyuladi ya'ni paloncha odam o'n kilo ozibdi demak menga ham shunaqa hech qachon unaqa bo'lmaydi vrach sifatida ayt olayman hammani organizmi bu har xil manimcha aziz siz rejimni ham to'g'irlagansiz to'g'rimi shunaqa shunaqa mm. ya'ni vaqtida uxlash vaqtida turish mana oldinchi oldin rejim yaxshi bo'lmaganmi aziz yo'q oldin ishdan i̇şte, kech kelardim masalan o'n ikki o'n birlarda kelsam ham ovqatni стабильны yerdimda keyin <laughs> keyin o'tgan yil may may oyi oy ket aziz ikki oy ketma ket ozmay qo'ydi tani o'lchami ushlab qoldi tani o'lchami vazn umuman qaytmadi то есть aziz aka dedim bemalol mana sizga qanaqa deyishyapti dedim shunaqami ma'qulmi qil mana kundalik ovqating olib kelib berishyapti qabul qili ol iltimos bilganingni qil nechta maslahat bor hammasini qilib ko'r qaysi biri ishlaydi keyin manga aytasanmi chunki har olti kunda nazorat qog'ozini tashlab beradi manga tashamayapti tashamayapti aziz nimaga tashamayapti bilasanmi qancha sport zalga chiqyapsiz uch to'rt soat to'g'rimi uch to'rt soat bir soatga kamaytir gap sotmang yuring bo'ldi ozgina teyilladingizmi ruxsat bo'ldi ketavering a bo'ldi oshirmang demoqchisiz bo'ldi uh -huh. то любом случае ja ритмика jarayoni demak ortiqchasi ham zarar demoqchimisiz chunki yuрakni urishi то есть qachon ozasiz sutkada bir marta ozasiz yuragingiz bir marta bir yuz o'ttiz beshdan bir yuz ellikga sakragandan keyin shu jarayonda ikki minutdan to'rt minutgacha ozasiz demak nima bo'lgan taqdirda ham hali dorilar haqida gapirdik ijtimoiy tarmoqlarda juda ham ko'p kuzatamiz qo'shnim ichibdi man ichdim opam ichdi degan gaplarni va ayollarimiz tezroq go'zal bo'lishga yana yam tezroq ozishga harakat qilishadi mana shunaqangi dorilarni ichib hattoki salomatliklarni yo'qotayotganlarni ham eshitdik shuning uchun vrachlarga murojaat qilinishi kerak eng avvalo endokrinologga hamda dietologga va birgalikda ishlashlari kerak ekan to'g'rimi va shu qatorda trenerlarga ham albatta sport juda yam muhim bizni studiyamizda adashmasam trenerimiz ham kirib keldilar assalomu alaykum menda ham shu fikr bo'lgan lekin bunaqa vazn bilan bunaqa xastalik bilan masalan ozadigan odamda trenirovka jarayoni bosqacha bo'ladi asosan kardio trenirovka bu degani dam olish umuman mumkin emas aha dam olish ham qanaqa bo'ladi kardio trenirovkada faqat беговой дорожкаda besh minut yurib keladi o'sha dam olgan hisoblanadi bunaqada keyin o'ylanib qo'yganman qilaolarmikin keyin nima desa shu odamga yordam beray deb oldim bo'ynimga olib birinchi kelganlarida zinani o'zidan ko'tarilib yarim soat o'tirardilar dam olib keyin o'zlari kelgandan keyin yugurish yo'lachasiga ya'ni беговой dorojkga chiqib ikki minutda hansirab yana tushib kelardilar mana hozir sekin sekin uni o'n minut ko'tardik o'n besh minut ko'tardik mana hozir bir yarim soat bo'lsa ham tushmaydilar hozir tushing desangiz ham tushmaydilarmi hozir bu yaxshi albatta rahmat kattakon albatta ho'p davom etamiz demak nima bo'lgan taqdirda ham azizga o'xshagan insonlar mana ozayotgan insonlar bizni ko'rayotganlar bo'lishi mumkin yoki endi mana shu yo'lni tanlayman deganlar bo'lishi mumkin lekin deylik mana san'atimizda estradamizda qolaversa aktyorlarimiz aktrisalarimiz san'atkorlarimiz orasida ham do'mboqlar bor <laughs> o'ziga ishonch borasida <laughs> taniqli aktrisa halimaxonim shu yerda o'tiribdilar <laughs> assalomu alaykum ko'rib turganimizdan <laughs> xursandmiz assalomu aaykum albatta halimaxon ko'p kuzatamiz ijtimoiy tarmoqlarda qolaversa yaxshi tanishmiz sizni kayfiyatingiz doimo a'lo darajada ilohim ko'z tegmasin <laughs> ko'z tegmasin <laughs> o'zingizdagi ishonch haqida ham gapirib bersangiz chunki mana bizni ko'rayotgan do'mboqlar bor albatta juda yam tushkunlikka tushib ketgan insonlar bor endi sizdan ko'p bu savollar haqida murojaat qilishgan bu savollar bilan lekin yana ham bugun bir dalda bersangiz man o'zi hozir hamma ves <laughs> ko'payib ketgandan keyin mana yigirma besh yoshdan keyin gapirishni boshlayapsizlar nimaga mana bu bilan o'tirishdi katta ayollar o'tirishbdi olsa qiltira voyey deysizlar hammasini boqib og'ziga tiqishga harakat qilasizlar to'g'rimi o'zi sizlarda ayb hammasi sizlar mana shunaqa qilmaganinglarda mana shunaqa o'tirmasdi biza lekin o'zi haqiqatdan u misol uchun genga ham bog'liq masalan mani uyimni mayda odam yo'q to'g'risi xafa bo'lmangiz siznikasi yo'q bizada bizada hamma yeriyman chunki otam ham baland inson bo'lganlar govdalik onam ham и mani opa singilarim ham hammasi shunaqa insonlar u endi yedirsang ham u ham yuqqanga yuqadi bolaga masalan bor shunaqa bolalar bersangiz ham yemaydi faqat hozirgi bolalar ani chipsga anaqa bir nima искусственный narsalarga o'tib ketgan lekin shu yoshligimizda mana shu narsani masalan man olayman bog'chada ham to'la bo'lganmanda lekin harakatim juda yam tez bo'lgan hech qachon <imitation> uf demaganman charchamaganmanda man o'zimni shu holatg bu san'at sohasiga ham kirib kelishdan oldin ham man o'zi vashe boshqa odam soha vakilimanda o'zi man o'zim finans iqtisodchimanfinanсоiy institutni bitirganman to'g'ri haydalganman keyin ну undan oldin baribir mani soham iqtisodchida marketologmanda man o'zi bozorchi firmachi mani taqdirim sizni oldingizga yoki tomoshabinlarni oldiga chiqish uchun man bitta qanaqadir to'yda harakatim bilan to'g'ri masalan ustozim shukrullo isroilovni nazariga tushib man shunchalik mana bu yil beshinchi mart kuni yigirma yil bo'lar ekan san'atga kirib kelganimga masalan shuncha vaqt o'tib ketdida shuncha vaqt o'tib ketdi lekin dalda berish bo'yicha to'la odamlarga mana masalan azizni irodasi bor man rashidni ham полный kuzatib turaman chunki bulardan birga ko'rganman shu ko'rsatuvni nima bo'lganini qanaqa oxirigacha ham ko'rmaganman to'qson besh foiz to'la odamda iroda past bo'ladi o'zizdachi o'zizda harakat qilgansiz man shunga olib kelyapmanda hozir eshitasiz nima bo'lganini manga rashid bir dinozovr davridan biri aytadi kel zalga kel deydi bormaymiz lekin kechqurun birga restoranga borib ovqatlanishimiz mumkinmi bu bila lekin man u bilan zalga bormayman man bilaman o'zimda ishonch yo'q yoki nimadan cho'chib turaman karyeramdan cho'chiymanmi boshqami turmush o'rtog'im bor bolalarim bor hech nimadan kam joyim yo'q xudoga shukuru lekin mana shuenga kelganda manga вот слаый ikki yil oldin man ham bir yuz oltmish kilo bo'lib ketdim резки mana shu o'ttiz kilo dim вот bilmayman qayerdan oldim keyin ikki ming o'n sakkizinchi yil borib oshqozonimdan o'ttiz foiz oshqozonimni oldirganimdan keyin hozir mana shu kunga o'ttiz besh kilo ozdim endi to'g'ri xuddi azizdagi sharoit manda bo'lyapti ozib tepadan ozishni boshlaydi odam yelkalar tushadi man bo'yinlaring kiradi boshqa keyin oxirida shu bizni harakat qilsak ham dietologmi kardiologmi lюboying kelsang ham o'sha erita olmaysan faqat oxirida bitta operatsiya bo'ladi chunki azizda ham xuddi shunaqa holat chunki meni ham boshimdan o'tganda bu narsa keyin to'lalar ko'proq tushkunlikka tushib qoladida man mana shunaqaman keyin o'zini bekitishni boshlaydi boshqa masalan biza konsertlarga qizlar olib chiqsam komandada to'la qizlar deb qilsam bir o'ttizta qiz keladida bo'pti bitta plastikasini ko'rish uchun bitta muzikaga bir nimaga o'ynatsangiz uyaladida keyin bordei savol tug'iladi halimaxonim ham mana shu to'laligidan stressga tushgan paytlari bo'lganmi hech ham tushmagan bo'lmaan men o'zimni sizdan ham zo'r tepaga qo'ya olayman misol uchun siz masalan qorniniz mundoq tursangiz hamma ноrmalniy bo'lishi mumkin lekin man sizniki bo'lishni xohlamayman xafa bo'lmang простоchi kerak emasd chunki bizlarni mana shunaqa shirin bo'lib yurishimizga ham misol uchun talab bo'lgan masalan meni erim mana shundoqligimcha yaxshi ko'radi albatta ozmagin deydi albatta halia emasda agar uyaladigan bo'lsangiz ustigizga chiqib ko'mib tashlatdi. to'g'ri shunaqa lekin eng zo'ri birinchi iroda man azizga besh ketaman balki o'zlarida ham mana shunaqangi bir kuch paydo bo'libdi yo'q men chiqmayman baribir yo man to'g'risini aytib qolyapman qilsam давно qilardim rahmat halimaxon salomat bo'ling bugungi kunda ko'pgina seriallarda kliplarda ko'pchiligimizga tanish bo'layotgan yana bir aktrisa o'tiribdilar xonim assalomu alaykum avvalambor assalomu alaykum barcha barchaga fikrim judayam ijobiy aziza akaga ham ko'zim tushgan albatta internet tarmog'ida rashid akani ham kuzatib turaman halima opam aytganlaridek ozish kerak albatta u uchun harakat bo'lish kerak hozir dietologimiz ham ko'p yaxshi fikrlarni aytdi nima desa bo'ladi insonda hamma narsa o'zida o'ziga bog'liq lekin shu uh, odam o'zidan shikoyat qilish uchun o'zini kechira bilishi kerak dediyu shuning uchun u uh, gaplarga yuz foiz qo'shilaman shu stress holatida bo'ladimi uh, yana bitta narsa uh, aytib o'tdingiz odamlarda shu ko'pchilikda shish holati manda ko'proq uh, shunaqa o'sha endokrinologiya bo'yicha uh, buqog'im borligi uchun semirganman uh, oldin ozg'in bo'lganman o'zi yetmish sakkiz kilogramm bo'lganman san'at oliygohiga kirib shu so, yigirma to'rt yoshimdan keyin shunaqa гормональны uh, изменения bo'lib semirishni boshlaganman uh, bu manga karyera tomonlama ozgina omad olib kelgani uchun ham shu qomatdaman ha huh? nima gapnafmi ar, ar, ha arnaf ha, ha, ha. Hey. shu o'rinda bitta narsani aytmoqchi edim chunki mani oldimga keladigan patsientlar bepushtlik bo'yicha ham murojaat qilishadi agar olsangiz homilador bo'lasiz tuxumdonlar ishlaydi deb ko'p ta'kidlaganimda birinchi bo'lib halimani anaqa qilishadi mana halima iat bo'lganlarku tuqqanlarku deb yo'q o'zi birinchi mani hamma patientlarim mana hozir o'zigizga ochiq aytyapman tak deyman hammani organizmi har xil baribir ham garmonal holatlar ya'ni tuxumdonlar ishlashi umuman jinsiy garmonlarni ishlashi bu vaznga bog'liqli joy bor masalan sizda o'xshagan bo'lsa bu yoqda o'n beshta ayolda o'xshamasligi tayin gap baribir harakat qilish kerak baribir vazn tashlash kerak davom etamiz albatta psixologlarimiz haqida gap ketdi aynan mana shunaqangi holatlarda stressga tushgan paytlarda nima qilish kerak psixologimiz o'tiribdilar studiyamizda assalomu alaykum marhamat Uh, azizbekka o'xshaganlar so. umuman do'mmohlarga qanday uh, maslahatlaringiz bor odam asabiylashganda uch xil toifada odam asabiylashadi bir xillar asabiylashganda o'zini o'zi yeydi ya'ni ovqat yemaydi yemay qo'yadi bitta burchakga o'tirishi mumkin a bir xil insonlar o'sha holatdan chiqib keta olish uchun ham nima qilishni bilmay ovqat yeyishadi alamini oldi deydiku alamini olyapsan ha и e bu o'sha ovqat dietologz uh, bilasiz u ovqat oshqozonda hazm bo'lmaydi ya'ni oshqozon hazm bo'lmay u yana ham o'sha oshqozonlarni kattalashishiga sababchi bo'ladi uchinchisi bu masalan inson asabiy bo'lganida u harakat qilishi bu narsa masalan bеgovoy yugurib yoki ko'chaga havo toza havoda yugurib yoki qanaqadir uyda ish idish davo yuvib yoki pылеsоos qilib o'sha narsani chiqarib yuborish mumkin rahmat kattakon salomat bo'ling demak studiyamiz mehmoni yana bir inson borlar zirabcha loyihasida ishtirokchi ishtirok etgan ayjon uh, assalomu alaykum ayjon uh, kuzatuvlarimiz borasida bilamizki siz ko'p gapirgansiz -gap vazningiz uh, haqida va uh, juda yam ko'p siqilgan ekansiz <t> o'sha ikki ming o'n sakkizinchi yili zirabchaga chiqqanimda juda yam uyalardim o'zimdan lekin hozirgi kunga kelib manda unaqa uyali yo'q yo'q nima uchun nima sabab bo'ldi bunga ozdingizmi yoki kimdir sabab bo'ldimi ozganimni bilmaymanu lekin kim ko'rsa o'sha paytdan <laughs> hozirgi paytgacha qabul qildingiz o'zingizni shundoqligigizcha qabul qildingiz a insonlar mani borimcha qabul qilsin uyalib bekinib o'tirishdan unaqa anaqa yo'q foyda yo'q hozir bularni -on, anaqasini eshityapman hayotini o'sha gapirib berganlarini umuman teskari anaqalarda yashayotgan ekanmanda bularni -on, hayotida nega dieta qilyapman deyaptilar masalan man dietaga chidolmayman bula aytganday dorilar ham ichib ko'rmaganman bular aytganday zalga ham chiqib ko'rmaganman harakat ham qilib ko'rmaganman ozishga harakat qilib <impleas> ko'rmaganman <impleas> demak o'zimni shundoqlicha qabul qilishni boshladim va hech narsaga harakat qilishni istamayman demoqchisiz yo'q o'zimdan hech qachon man anaqa uyalmaganman mana qara o'sha zirabchaga chiqqandan keyin уже o'zgarishni boshladinga masalan ochuqroq oldin uyalgansan chiqishga ko'chaga chiqishga nimadandir uyalib yurgansan to'laligingdan misol uchun yo'q endi yo, yo, ko'chaga chiqishga uyalmaganmanku nima deydi bo'lganda odamlar orasida demoqchi mansan nima sabab bo'ldi uyalmasdan mana uh, sanat shou televideniya sabab odamlar mani borimchashui o'r xuddi shunaqa qizlar mani komandada mani komandamda ham borda xuddi shunaqa o'zini скрыт qilib yuradigan bo'ladiyu keyin bular ochilishni boshlaydi keyi haligi o'sha sizni tavsiyalaringiz kiyimlarni o'zgartirish shunaqa u ko'rsatuv ham masalan bular bilan psixolog ishlagan отдельно har xil sohaga bular boricha o'zini ko'rsatdi keyin bular to'g'risida fikrlar paydo bo'lgandan keyin bular o'zgarishni boshladida xuddi shunaqa masalan keyinchalik masalan odamlar tanib voy bu anavi qizu degungacha o'zidagi o'sha kompleksni olib ekan chunki bu to'la qizlarda bor narsa ekanda man shuni bu qizda ko'ryapmanda hozir shuning uchun so'rayapmanda nima va kim sabab bo'ldi degan gapni bekor aytmayapmanda savol lekin anjela aytganlaridek men ham oldin ozg'in bo'lganman mana shu man, ota onam o'tgandan keyin ikki ming sakkizinchi yildan keyin to'lishni boshlaganman u paytgacha lekin bunaqa emas edim nima sabab to'lishni boshlagansiz qiziqmadingizmi vrachlarga bormadingizmi lekin o'sha vrachim dietologim aytadi har ko'rganda ayjan 40 kilo tashlash kerak 40 kilo ves tashlash kerak deydi shu Nima, mana sizga oddiy misolda bir hafta zalga borib 10 kun, choyxonaga borin undan ko'rasan mana shunga qaytamiz-da, choyxonachilar ham o'zini sevgan odamlar to'g'rimi o'zini qabul qilgan tashiyman deydi o'zim uh, uchun lekin yo'q opa hammasi zo'r o'zizni y qizig'i nima savol savol tugamadida o'zingizni sevi oldingiz gap yo'q opam o'ttiz yashadingiz qirq yashadingiz qoidada qoidada tana sizga tanangizga o'n foiz kilo qo'shib beradi har faraz qiling o'n foiz har o'n yilda vazningizga faraz qiling endi vazn qancha bo'lyapti i faraz qiling ellik oltiga chiroyli opa bo'ldingiz ellik olti yoshda manda opalar keladi jizzax andijon xorazm xuddi shunaqa azizni qanaqa qilib manga olib kelib berishgan bo'lsa xuddi shunaqa olib kelib berishadi opam keyincha oltmish yoshda o'sha ellik olti oltmish yoshda qanaqa a oltmish yoshgacha bunaqa bo'lib ketmasmiz yo'q man shudeg man aytyapman -ma. hozir mana bu ham investitsiyaku to'g'rimi siz bugungi kunda o'zizga investitsiya hisoblayapsiz lekin mani harakatlarim juda ham yengil ishoning judaham конечно ishonaman ishonaman то есть azizda ham praktika bo'lgan то есть ir boi bitta savolim borda mana man masalan besh oltidan keyin kechqurungi ishda işte, ham umuman h ochilib ketadida kuni bo'yi hech narsa -nice yeyolmayman nimadan shu besh oltidan keyin kola ham oldimda semechka ham oldimda gamburger ham oldimda uyda masalan ovqat bo'lsa bittalaganda ham suzib olamanda kerak bo'lsa kuni bilan hech narsa yemayman lekin turganimdan och qoringa kola ichaman opa это постоянноя занятость kunduz bilan kechqurun almashtirib qo'ymaganmisiz yo'qtma bularni teae yo'q bu tarbiya bu ham xuddi shunaqa estetika то есть норма holat то есть siz o'zingizni yigirma to'rt soatingiz bilan unumli foydalanolmaysiz sababi shu nimaga chunki в основном kunduzi yemish sabab ishingiz ko'p не до этого to'g'rimi ovqat yeyishga o'rganmagansiz в основном ishlaysiz заработок o'zingizni ustizda ishlash ish konsert balo a kechqurun bo'sh vaqtni nimagadir ham ishlatishingiz kerak keyin bitta narsa bor ertalab san peshinda ko'rishamiz desa san vaqtli turasanda o'zingga qarashni boshlaysanda bir paylar bo'lsa ham bitta tuxum qaynatib bo'lsa ham yeb olasan nimaga o'sha birlagan ovqatni yeyish uchun emas qornim sal to'qroq borsin abedda kamroq ovqat yeyman degan narsa bo'ladi o'shanda rejimga tushib oladi odam o'zi xohlasang xohlamasang tushundingmi och qorin borsa nima deysan desa anai salatni deysan non deysan bitta suyuq deysan bitta quyuq deysan bitta shirinlik urasan voy vo bu narsa kelguncha mingta odam lekin lintayman bilaman bormayman sportga хотя бы maslahatni olib turish kerak ekan psixolog vrachlardan dietoлoglardan masalan rashid ishxonasiga lift qo'ysa boraman balki mana shu gaplaringiz albatta juda ham ko'pchilikka o'rnak bo'ladi ko'pchilik do'mboqlarimizni yoningizga borishiga sabab bo'lishi ham hech gap emas albatta demak ko'rsatuvimiz yakunlanib bormoqda safina mehmonimiz bor <Gülüşmeler> ekanlar marhamat ular ham fikrlarini bildirmoqchilar marhamat men o'zim 95 kg bo'lganman hozir 59 to'qqiz man grechka bilan ozdim to'g'risi o'zim grechka и без gaz suv ichdim faqat faqat да non yemadim hech narsa yemadim misol uchun ko'plar ko'rganda jahli yomon deb o'ylaydida ko'p dumbolani mana halimopani ham man misol uchun oldin joy jahllaria yomon bo'lsa kerak deb o'ylardim nega наоборот ozg'inlani zahar deyishadiyu man shunaqa deb eshitganman kim o'zi qanaqa bo'lsa shunaqa deb o'ylaydi o'ylaydiu deymansiz zaharmisiz mani hamma zahar deydi bitta ko'rganda man keyingi safar ozg'inlar haqida ko'rsatuv bo'lsin demoqchiman qanaqa semirish mumkin demoqchiman azizbek sizni bugungi chiqishingiz esa ko'pchilik do'mboqlarga motivatsiya bo'ldi albatta oxirgi so'z o'zingizga qiyinmi osonmi ozish endi o'ziga maqsad qo'ysa irodali bo'lsa hamma narsani qilsa bo'ladi hamma narsa qilsa bo'ladi hattoki ko'p vazn tashlasa ham bo'ladi <laughs> katta rahmat salomat bo'ling azizlar bugungi kelgan uh, mehmonlarimizga barcha barchalarga tashakkurimizni e'lon qilamiz rahmat salomat bo'ling uchrashguncha aizlar salomat bo'ling